onam menga dindan chiqsang ham eldan chiqma deb yubordilar sababi ukamizning to'yini yengillashtirib o'tkazaylik deb aytgandim bunga kafforat bormi tushuntirib bersangiz keyin onam noto'g'ri gapirganini tushundilar shekilli yig'lab yubordilar bismillah vassalotu vassallam ala va alhamdulillah shunchalik yig'laydigan darajada iymon bergan alloh taolo bu kishi bu juda katta yaxshilik degani inson xato yo'li bilan tushunmasdan bilmasdan bir narsalar gapirib qo'yadi bu gapiga istig'for so'rashi bilan inshaalloh bu yuviladi o'zi ko'rinib turibdiki o'sha şey hozirgi masalan yig'lab yuborishligini o'z pushaymonligi şey mana shuni o'zi tavba degani rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki tavba bu pushaymon bo'lish degani olloh o'zi tavfiq bersin bu narsa noto'g'ri tushuncha hozir aytilgan narsa dindan chiqsang ham eldan chiqma degan narsa bu ollohga kofir bo'lsang ham dinni tashlasang ham elnikini tashlama bu juda ham noto'g'ri narsa bu unda shariat nima kerak bo'ladi bizga rasululloh sollallohu alayhi vasallam shariatga da'vat qilib chiqqanlarida makkada butun xalqiga xilof qildilar qarindoshlariga xilof qildi butun qarindoshlar o'rtasida kelishmovchilik chiqdi er xotin o'rtasida kelishmovchilik chiqdi makkada to'palang boshlandi hammani gapi shu bo'lib qoldi jonga tegdi odamlarga hammasiga rasulullohga kelib turib senga pul kerakmi pul beraylik yo xotin kerak bo'lsa ayt xohlagan ayolingga uylanaylik senga podshohlik kerak bo'lsa o'zimizga podshoh qilib olaylik boshliq qilaylik biror ishni işte sensiz bajarmaymiz lekin shu ishingdan to'xtat ixtilof bo'lib ketdimi joyda deganda rasululloh nima dedilar allohga qasamki agar o'ng yelkamga quyoshni olib kelib qo'ysalar chap yelkamga oyni olib kelib qo'ysalar shu ishdan to'xtatsa to'xtamayman olloh o'zi bir yoqqa yechguncha men bu ishdan to'xtamayman dedilar bu din mana shunday narsa bu din bu narsa insonni havoyi nafsidan yo bir bekorchilikdan yoki o'zini xohishidan kelib chiqqan narsa emas bu bu narsa bizni e'tiqodimiz bizni dinimiz mana shu bu narsa uchun odam jon beradi din uchun inson jon beradi bu gap ya'ni dindan chiqsang ham eldan chiqma degan narsa juda ham noto'g'ri narsa lekin murosa madora qil degan ma'noda aytilingan narsa murosa madora qilinadi uni ham cheki bor biz albatta yaxshi muomala qilamiz kelishamiz odamlar bilan hikmat ishlatamiz lekin uni ham hammasini o'z o'rni bor lekin ollohni haqqiga kelgan paytida inson u narsalardan voz kechishligi to'g'ri bo'lmaydi ollohu alam